Tof savdodan janimal sum xop minoksidil mahsuloti 5 10 15% gacha bor uchtasi birdali italiyaniki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jensin mahsuloti samyunvan va red jensin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendaks mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarim juda ham ko'p. Oldirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrozgacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam İmam Tirmizi uzunun sunanlarda keltirgan hadisede şunu dediler. Yati alen nasi zamanun as-sabiru fihim ala dinihi kel qabidi alel camr. İnsanların üstüge şunu zamanlar keledi ki ular arasada dinide sabır bulgen kişi huddu çoğunu üşülep durgen kişide gibi kaladı. Bir zamanlar keladi, odamlar dinini ushlasa, sunnatga amal qilsa, dinida sobir bo'lib tursa, bu odamni ishi atrofdagi odamlardan aynaganligidan xuddi cho'g'ini ushlab turgan odamdek qiylanadi. Ya'ni inson kaftida cho'g'ini ushlar ekan, qo'li kuyadi, ozor chekadi, qiylanadi. Endi shunday zamonlar bo'ladi, dinini ushlagan kishi mana shunday cho'g' ushlagan kishi bilan barobar bo'lib qoladi. Bu hadisni albatta ko'pchiligimiz eshitganmiz. Yana shu ma'noga dalolat qiladigan ko'p hadislar bor, hammasini zikr qilib o'tirmaymiz. O'shunday bir zamon bo'ladiki, ma'ruf munkarga, munkar ma'rufga aylanib qoladi. Yomg'ir rahmat emas, balo bo'lib yog'adi. Farzand ne'mat emas, baloga aylanib qoladi. O'shunday bir zamonlarki, karim, hurmatga loyiq bo'lgan kishilar behurmat bo'ladi, razil, pastkash xor odamlar aziz mu'tabar bo'lib qoladi. Birodarlar, shunday zamonda yashayapmiz. Shunday bir zamonki, insoniyat o'zini o'lchovlarini yo'qotib boryapti. Ming yillardan beri razillik, ifloslik deb sanalgan badchavozlik, fahsh eshitganda inson jirkanadigan mana shunday gunohlar bir yurtlarda, bir o'lkalarda madaniyat belgisi. Biz musulmonlarga bu narsa yot. Mana shu narsa mana shu zamonda aynaganligi. Oq qoraga, qora oq qolmashib qoladigan zamon. Fazilatlar ayib bo'lib qoladi. Ayib, or, nomus bo'lgan ishlar o'sha davrlarga kelib peshqadamlik va fazilatga aylanib qoladi. Inson bolasi mana shu hayotning tiqinida, zahmasida yashar ekan, fitnalarning zahmasida yashar ekan, bitta sahobani yoki tobeinning hayotini eshitgan paytda qalbi yayraydi. Bu odamning misoli mana shu sahobani tobeinning hayotini o'qib, qalbi huzurlangan odam misoli sahroda ketayotgan bir kishiga o'xshaydi. Issiq, masofa uzoq, qum shunday qiylanib turgan paytda ko'ziga bir voha ko'rindi, bir vodiy ko'rindi. Daraxtlari serob, suvlari serob, xilma-xil mevalar ana shu joyga kirgan paytda qanday huzur halovat qiladi. Allohning uyiga kirib, Allohning zikrini, payg'ambarimizning so'zini, sahoba tobiinlarning hayotini eshitgan inson ham ko'chada bo'layotgan g'alag'ovullardan bir oz huzur oladi, bir soat orom oladi hayotdan. Biz masjidga kirib, mana shu ulug' kishilarning hayotini o'qib o'rganar ekanmiz, ularning hayotidagi qilgan ishlari, o'lchovlari to'g'ri tushunchalardan xabardor bo'lgan paytimizda, Allohni zikr qilgan paytimizda ustimizga rahmat yog'iladi. Ko'pchiligimizga ma'lum bo'lgan hadis, qaysi bir qavm dedi Rasululloh, qaysi bir musulmon qavm Allohning uylaridan bir uyiga jamlanishsa, Allohning kitobini o'qishsa, o'zaro dars qilishsa, ularni sakinat qoplaydi. Ularga Alloh taoloning rahmati yog'adi va Alloh ularni o'zining huzuridagi bandalar qatorida zikr qiladi. Va ularni hammasini mana shu majlisdan turar ekan gunohlarni mag'firat qiladi. Mana shunday majlisda o'tiribmiz birodarlar. Ularni Allohga bo'lgan muhabbati, jannatga bo'lgan shavqini ko'rgan vaqtimizda, ularni qilgan mehnatlarini eshitgan paytimizda bizni ham qalbimizga shijoat, g'ayrat kiradi. Va kim bizga ibrat ekanligini ko'ramiz. Haqiqiy bizga ibrat bo'ladigan odam kim ekanligini ko'ramiz.
Bu şey buradalar. O'ylanishni kerak bo'lgan narsa. Sen uchun kim ibrat ekanini aytsang, men senga seni kimligingni aytib beraman. Seni kumiring kim? Ayt shuni. Men senga ne seni kimligingni aytib beraman. Dunyo parasti o'ziga ibrat deb bilgan odam ham o'ziga o'xshagan dunyo parast. Savdogarga kim? Undan ko'ra puli ko'proq bo'lgan savdogar ibrat. Boyga namuna kim? Undan puli ko'proq bo'lgan boy. Mansabparastga kim? O'ziga o'xshagan odam. Hayotning mashaqqatlari, xavotirlari qalbimizni larzaga keltirib turgan paytda Allohning uyiga kelar ekanmiz, bu ulug' insonlarni hayotini o'qir ekanmiz, qalblarimiz orom oladi. Har kuni nimani eshityapmiz ko'chadan, bilasizlarmi? Odamlarda to'balanishib ketayotganligi, baxillashayotganligi, bag'ri toshib ketayotganligi, qizg'anchiqlik, johillik, hasad, gina, kudurat. Mana shu xabarlarda tinimsiz bizga ommaviy axborot vositalari berib turadi, tinimsiz. Qarab turib fikrga kelasan. Nima balo? Bu telekanallar bizi qalbimizni ezib tashlashlikda bir-bir bilan musobaqa o'ynayaptimi deysan? Har oyda berayotgan xabari avvalgisidan ko'ra qonliroq, e'tiboringizni tortish uchun, reyting olish uchun bir chachilib ketgan a'zolarni ko'rsatish kerak, portlab ketgan ko'rsatish kerak. G'alati bir musobaqa o'ynayaptimi deysan-da bular bizi qalbimizni sindirishga. Mana shunday bir mashaqqat to'fonidan chiqib masjidga kelar ekanmiz, bu insonlarda hayotini o'rganar ekanmiz, albatta qalbimizga taskin keladi. Kim yergashlikni ko'ramiz, kimdan ibrat olishni kerakligini o'rganamiz. Bir soat bo'lsa ham huzur halovatda o'tiramiz. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ogoh bo'linglar deydi Alloh taolo, qalblar Allohni zikr qilishlik bilan orom oladi. Shundaymi? Amir ibn Abdulloh at-Tamimiy sahobiy edimi yoki tobeiymi? Kimdan ilm oldi? Ilmga ega bo'lgandan keyin vaqtini qanday sarfladi? Amir ibn Abdulloh at-Tamimiy. Bu kishi Banu Tamim urug'idan, ulug' tobeinlardan edi. Bu kishining hayotini o'qib o'rganar ekanmiz, bu kishining hayotidagi tavozun biz e'tiborimizni tortadi. Ibodat maydonida eng zo'r obid edi. Kunduzgi amallarga esasiz, nazar solsangiz, eng zo'r mujohid edi. Sabrga e'tibor qilsangiz, eng sabr insonlardan edi. Inson balasi yuksalar ekan, uchta narsaga e'tibor berish kerak. Uchta narsasi yuksalishligi kerak. Aqli, qalbi va suluki. Xulq-atvori. Mana shu uchala tomondan rivojlangan inson, yuksalgan inson haqiqiy yuksalgan inson deyiladi. Aqli bilan qalbi yuksalsa-yu, axloqi buzuq bo'lsa, bu odamni komil inson deb bo'lmaydi. Janglardan olib kelingan g'animalarni oqib kelishi tufayli Basra o'sha davrdagi musulmonlarning eng boy shaharlaridan edi. Ammo Banu Tamimdan bo'lgan bu yigitni bu narsalarga parvo yo'q edi. Odamlarning qo'llaridagi narsadan zohid edi, Allohning qo'lidagi narsaga rag'bati bor edi. Bu o'ta bir muhim masala. Odamlarning qo'lidan behojat bo'lish, Allohdagi, Allohning huzuridagi narsaga rag'batli bo'lish. Mana shu narsa odamlar bizi yaxshi ko'rishiga, Alloh bizi yaxshi ko'rishiga sabab bo'ladi. Izhad fi dunya yuhibbuka Alloh, izhad fi ma indan nas yuhibbuka nas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalardan biri nasihat so'raganida Rasululloh shunday dedilar. Dunyodan behojat bo'l, Alloh seni yaxshi ko'radi. Odamlarning qo'lidagi narsadan behojat bo'l, odamlar seni yaxshi ko'radi. Endi buni aksi bo'lsa-chi? Oxirat bilan ishi yo'q, faqat odamlarning qo'lidagi narsadan ta'ma bilan yashaydigan bo'lsa. Bunda insonni hamma yomon ko'radi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyingi davr, sahobalar davri. Basra shahrining birinchi kishisi, Basraning amiri, ulug' sahobiy Abu Muso al-Ash'ari roziyallohu anhu. Bu ulug' sahobiy Basra shahrining valisi, amiri, qo'shinlarining qo'mondoni, shaharning imomi, xalqni Allohga yetaklaydigan murshid edi. Amir ibn Abdulloh mana shu ulug' sahobani o'ziga lozim tutdi.
u kishini doim yonida bo'ldi. Jang kun jangda bo'lgan kunlarida ham, tinch kunlarida ham suhbatida qoyim bo'ldi. Biz tobiinlarda tobiinlar deyishimizning sababi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qo'lida tarbiya topgan sahobalarning orqasidan ergan kishilar. Tobi bo'lgan kishilar. Shuning uchun tobiin deyiladi ular. Amir ibn Abdulloh at-Tamimiy Abu Musa Ash'aridan ilm o'rgandi. Payg'ambarimizga Qur'on qanday nozil bo'lgan bo'lsa, bu ulug' sahobadan mana shunday suratda Qur'onni o'rgandi. Hadisni o'rgandi. Bu ulug' sahobaning qo'lida fiqhni o'rgandi. Qaraylarda tobiinlarda hammasini fazilati gapirilganda birinchi o'rinda nimasi gapirilyapti? Nimasi gapirilyapti? Ilmi gapirilyapti ukalar. Sulaymonni xalifani o'g'liga qilgan nasihati ilm o'rganing bolam. Ilm bilan past kishilar yuksaklikka ko'tariladi. Ilm bilan hech kim tanimagan odam taniladi, sharaf bo'ladi, sayyidlik bo'ladi dedi. Bu ulug' tobiin mana shu sahobai karimdan ilm o'rgangandan keyin hayotini 3 qismga bo'ldi. Har birimiz uchun eng muhim bo'lgan kitob bu Qur'on. Chunki Qur'on bizning manhajimiz. Hadis darslariga, ularni sharhlariga ham albatta muhtojmiz. Chunki Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana hadislari haqida nima degan? Astag'idu billah. Wa ma ataakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqulloha innalloha shadidul iqob. Payg'ambar o'zi sizlarga ato etgan narsani olinglar. U zot sizlarni qaytargan narsadan qaytinglar va Allohdan qo'rqinglar. Albatta Allohning jazosi qattiqdir. Birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib kelgan ma'rifat. Uni bilishimiz siz bilan bizga farz. Uni bilish siz bilan bizga farz. Musulmon kishi ota sifatida, savdogar sifatida, tabib yoki bir ishchi sifatida o'zini ishiga tegishli bo'lgan shariat hukmlarini bilishi kerak. Toki haromga bilmasdan kirib qolmasin. Ota sifatida bolalarga nima tarbiya berish kerak? Oila bilan qanday muomalada bo'lish kerak? Payg'ambarimizning sunnatini o'rganishlikka majbur bo'ladi. Tijoratda oldi sotdisi, qarz, yozdi berdi, nasiyalar haqlar ustida nima ish tush kerak? Sunnat o'rgatadi. Siyratdan xabardor bo'lish kerak. Chunki birodarlar, siyrat amaliy islom. Siyrat amaliy islom. Bu tobiin ilmli bo'lganidan keyin vaqtini 3 qismga bo'ldi dedik. Muhim nuqta vaqtimizni tartibga keltirishimiz kerak. O'sha 24 soat 100 yil burunga, hali ham o'sha 24 soat. Faqat ana shu 24 soat vaqtimizni tartibga keltira olmaganligimiz uchun hech narsaga ulgurmayapmiz. Ana shu vaqtida tartib bo'lmagan insonlarni juda ko'pi dunyoni, ko'chasini qurboniga aylanib ketyapti. Ishini g'ami bilan uyga keladi. Uyiga keladi, g'ami kallasida, ishini g'ami, uyda baxtsiz. Uydagi g'am tashvishini ko'tarib ishiga olib keladi. Ishida ham baxtsiz. Masjidga kirsa, kallasidagi bor g'ami nimasi? Tijorati, hisob-kitobi, namoz o'qiydi, xayoli do'konida. Ana shunday kishilardan bittasi masjidga kelib shom namozini o'qidi. Namoz nihoyasiga yetgandan keyin imomga turib, siz 2 rakat o'qib qo'ydingiz namozni dedi. Imom, "Yo'q, men to'g'ri o'qidim" dedi. "Qayerdan bildingiz men 2 rakat o'qiganimni?" "Meni 3ta do'konim bor o'zi." "Meni 3ta do'konim bor. Har rakatni o'qiyotganda bitta do'konimni hisob-kitobini qilaman." Siz ikkinchi do'konimni hisob-kitob qilib olishim kerak, namozni tugatib qo'ydingiz. Demak, siz 2 rakat namoz o'qidingiz dedi. Qani bu odamlarda vaqtida tartib yo'q, hayotida tartib yo'q. Ishini g'ami uyiga keladi, uyini g'ami ishga boradi, ishini g'ami masjidga keladi, namozda turadi, do'konni hisob-kitobini qiladi. Tanish manzarami? Vaqtlarni tartibga keltirish kerak. Albatta, Alloh taolo uchun kunduzi qilinadigan ishlar bor, kechasi qabul qilinmaydi. Allohga kechasi qilinadigan ishlar bor, kunduzi qabul qilinmaydi. Oila uchun alohida vaqt, ish uchun alohida vaqt,
sport uchun alohida vaqt, hamma narsani bir vaqti bo'lishi kerak. Chunki vaqtini tartibga keltirgan odam juda ko'p narsalarga ulg'iydi, juda katta natijalarga erishadi. Avvalgi darslarimizda aytganmiz, inson hayotidagi eng muhim 3 ta narsa: vaqt, sog'lik, pul. Shu dunyoni o'zidagina zo'r yashayman degan odamga shu 3 ta narsa kerak: vaqt, sog'lik, pul. Lekin taassuf, bu 3 narsa bir vaqtda jamlanmas ekan bitta odamning qo'lida. Yoshlikda vaqt bo'ladi, sog'lik bo'ladi, pul bo'lmaydi. O'rta yoshga yetib hayotda 10 ming topib 5-6 so'm topishga yarab qolganidan keyin pul bo'ladi, sog'lik bo'ladi, vaqt bo'lmaydi. Hech narsaga ulgurmaydi. Endi yosh katta bo'lib vaqt bor, pensiyaga chiqdi. Pul bor, nima yo'q? Sog'lig'i yo'q. Shuning uchun birodarlar, hayotimizni tartibga keltirishimiz kerak. Vaqtimizni tartibga keltirishimiz kerak. Dunyo shunaqa. Aldaydi, ishontiradi, o'tib ketadi. Ammo musulmonda bunga aldanmaydi. Imkoniyatini borini bir maqsadda aniq qilib qo'yadi-da, shuni yo'lida sarf qiladi. Buni nima o'xshatish mumkin? Toshaynak bor. Hammalar bilasizlar, lupa. Toshaynak. Quyoshni nurini o'sha toshaynakdan o'tkazib, qog'ozni bir joyga qo'yib tursangiz, qog'ozni qizdirib, kuydirib teshib yuboradi. Xuddi shunga o'xshagandek siz bilan biz bitta maqsadni belgilab turib hayotimizda bor kuchimizni, qudrat, imkoniyatimizni shunga sarflasak, albatta bir narsaga erishamiz. Allohni rozilik degan maqsadni qo'yingda, Alloh taolo hamma narsani yo'lga qo'yadi. Faqat maqsad bitta bo'lsin. Uy ham bo'ladi, pul ham bo'ladi, hamma yo'q bo'ladi. Faqat Allohni roziligi birinchi o'ringa qo'yilsin. Chunki kim Allohni rozi qilishni birinchi o'ringa qo'ysa g'amini, Alloh boshqa g'amlariga o'zi kifoya qiladi. Dunyo ahllarining ishlari sochilgan bo'ladi, ammo musulmon kishi hamma ishi tartibli bo'ladi. Ilm olishi ham, saqofatini oshirishi ham, jismonan sog'lom bo'lishiga bo'lgan harakati ham, yugurishi ham, yelishi ham, fikri zikri Allohni roziligi yetishligi uchun bo'ladi. Shuning uchun bu odam ko'p narsa yo'lgaydi. Omir ibn Abdulloh at-Tamimiy mana shu hayotini bir qismini ilm majlisiga sarf qildi. Avval o'zi ilm o'rgandi, keyin odamlarga ilm o'rgatdi. Yana bir qismini hayotini, yana vaqtini bir qismini Robbisining ibodatiga sarf qildi. Tunlari bilan ibodatda bo'ldi. Yana bir qismini Allohning kalimasini oliy qilish yo'lidagi janglarda qatnashdi, g'oziylardan bo'ldi. Bir qarasang, ilm o'rgatayotgan olim, bir qarasang, kechasi bilan uxlamayotgan qoyim, bir qarasang, jang maydonidagi g'oziy. Bular ulgigan ekan hamma yoqqa. Bizni qarasak, na dunyoda ishini zo'r qilamiz, na bir oxiratga bo'lgan amallarda bir shijoat ko'rinmaydi, na urusiga ham emas. Omir ibn Abdulloh Robbisiga nima deb munojat qildi? Basralik bir kishiga nimani omonat qildi va u bilan nimaga kelishib oldi? Basralik bir kishi aytadi: safarga chiqdim bir karvon bilan. U karvonning ichida Omir ibn Abdulloh ham bor edi. Tun kirgach bir daraxtzorda oldiga to'xtadik. Omir o'zining matohlarini jamladi, otini bir daraxtga ipini uzun qilib bayladi. Yerdan otini to'ydiradigan xas-xashaklarni olib, otini oldiga tashladi. Keyin daraxtzorga kirib ketib ko'zdan g'oyib bo'ldi. O'zimga o'zim aytdim, dedi bu basralik kishi. Unga ergashib, bu tunda u daraxtzorda nima bilan mashg'ul bo'lishligini kuzataman dedi. Odamlarni ko'zidan uzoqlashib, ancha ichkariga kirdi va qiblaga yuzlanib namoz boshladi. Uni namozidan ko'ra go'zalroq namozni ko'rmadim. Alloh qodir qilganicha namoz o'qidi-da, so'ngra duo qildi. Duosida shunday dedi: "Ilohim, o'zingning amring bilan meni yaratding. O'zingning xohishing bilan mana shu yerda meni qoyim qilding. So'ngra menga mustaqim bo'ldi buyurding. Agar sen o'zing lutfing bilan meni mustahkam, mustaqim qilmasang, men qanday ham mustahkam bo'lay?" Mana shunday qilib Parvardigoriga munojat qildi. Har bitta musulmonni Robbisiga munojat qiladigan lahzalari bo'lishligi kerak. Namozidami, tilovatidami, zikridami yoki shunday ko'chada yurib ketayotganidami? Avvalgi darslarimizda aytganmiz, ancha yillar avval, munojat degan ibodat bor.
Bu shunday ibodatki, Robbingiz bilan gaplashasiz. Ro'barangizda turgan odamni so'zingizni eshitayotganiga qanday ishonch bilan gapirasiz? Robbingizga xuddi shunday gapirasiz. Mashinada ketyapti gaplashib keting. Albatta qo'l ko'tarib qiblaga qarab tahoratli bo'lishi shart emas. Robbingiz bilan xuddi sizni eshitib turganiga ishonganingizdek gaplashib ketishligingiz. Inson mana shu munojat ibodatini qilsa, qalbi quvvatlanadi. Iymoni quvvatlanadi. Zaryadga oladi bizni tilda. Buni nima yo'qshatsa bo'ladi, bilasizlarmi? Zaryadga qilib qo'yib ishlatiladigan fonarlar bo'ladi-yu. Tokka sayib zaryadga qilib qo'yasiz, svet yoshganda shunday yoqsiz, lappotadi, ko'zingizni qamashtiradi. Ammo mana shu zaryadga qilish esidan chiqib qolgan payt bo'lsa, svet o'chib qolganda shunday yoqsiz, yonadi, lekin nihoyatda bir yorug'ligi sus, zaif bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagandek, insonni qalbini ham zaryadkasi bor. Bu Alloh taologa munojat qilishlik, birodarlar. Bir gaplashib ko'ringda, mashinada ketyapsiz, hech kim yo'q, ovozingizni chiqarib gaplashib keting. Parvardigor, shu mashinani ham yangilab bergin. Shu ko'chalarimiz ham yaxshi bo'lib qolsin. Xuddi eshitayotgandek gapirib ko'ringda, qilib ko'ringda, qalbingiz qanchalik quvvat olganini ko'rasiz. Ibodat, namoz, zikr, tilovat, ilm majlisi bularning barisi qalbni quvvatlantiradigan sabablar. Mana shular zaryadkalar bo'ladi. Qanchalar Alloh taolo bilan ko'p munojatda bo'lamiz, qalbimiz Allohga shunchalik yaqin bo'ladi. Amir ibn Abdulloh yana duo qildi. Ilohim, albatta sen bilasan, agar dunyo va uning ichidagi hamma narsa meniki bo'lsa, uni seni roziliging uchun mendan talab qilinsa, hammasini beraman. Nafsimni o'zimga topshirgin, ya arhamar rohimin. Ilohim, men senga ijobat qildim. Barcha musibatlarni men uchun yengil qilgin. Qazoga rozi bandalaringdan qilgin. Senga bo'lgan muhabbatim tufayli qanday tong ottirdim, qanday kech kirgizdim, menga ahamiyati yo'q. Senga bo'lgan muhabbat bormi qalbimda? Qanaqa tong ottirdim, ochmi, to'g'mi, qanday kech kirgizdim, yaxshimi, yomonmi, farqi yo'q. Muhimi senga bo'lgan muhabbat bor qalbimda. Basralik kishi aytadi. So'ngra ko'zim uyquga ketdi. Uyg'onib qarasam, hali ham namozda turar ekan. Keyin yana ko'zim ketib qoldi. Uyg'onib qarasam, yana namozda turibdi ekan. Robbisiga bo'lgan munojatda davomi ekan. Shunday holatda tong otdi. Amir ibn Abdulloh at-Tamimiy uxlamadi. Bu safarda ketayotgan odamni qilayotgan ishi. Insonni uxlamasdan tun o'tkazishlik aqlga sig'adimi? Ha, sig'adi. Agar Robbisi bilan munojatda o'tkazsa bu tunni. Uzoq yillar ko'rishmagan ikkita bir qalin yaqin do'st uchrashib qolsa, bilasizmi, suhbatlashib tong otguncha o'tiradi, uxlamaydi ikkalasi. Nima uchun? Bir-birini sog'ingan. Bir-biri bilan suhbatlasa huzur halovat oladi, uyqu esiga kelmaydi. Robbisiga munojat qilgan odamning ahvoli ham shunday. Alloh taolo aytdi: "Ya Musa, atuhibbu an akuna jalisuk?" Ey Musa, senga ham suhbat, senga do'st, senga hamroh bo'lishimni xohlaysanmi dedi. Musa alayhissalom hushidan ketib qoldi buni eshitib. Uyg'onib aytdi: "Ey Robbim, shunday bo'lishi mumkinmi? Qanday qilib senga ham suhbat, senga do'st bo'laman?" Alloh taolo aytdi: "Ya Musa, ama alimta annahu man zakarani faqat jalasani." Alloh aytdi: "Ey Musa, axir bilmaysanmi? Kim meni eslasa, tahqiq men bilan ham suhbat bo'ladi. Axir bilmaysanmi? Meni zikr qilganga men ham suhbat bo'laman. Bandam qayerda meni talab qilsa, albatta topadi. Munojatda bo'lsin banda." Basralik kishi davom etadi. Amir ibn Abdulloh bomdodni o'qib bo'ldi, keyin yana duo qildi. Parvardigor, ana tong ham otdi. Seni fazlingni umid qilib odamlar harakatga kelishdi. Ularni har birini senda hojati bor. Amirni ham senda hojati bor. Uni avf qiling. Amirning sendagi hojati uni avf qilishliging dedi. Meni va ularni hojatlarimizni ravo qiling, ya arhamar rohimin. So'ngra yana dedi: "Parvardigor, men sendan 3 ta narsani so'radim. Shundan 2 tasini berding, 1 tasini bermading. O'zim xohlagandek, o'zim yaxshi ko'rgandek senga ibodat qilishim uchun 3-uncisini ham bergin" dedi. Shu bilan duosini
Nohayasi yetkizdi. O'rnidan jildi dedi basralik kishi. Jilib menga ko'zi tushdi. Tuni bilan uni kuzatib turganligimni bilib mendan norozi bo'ldi. Menga qarab tuni bilan yonimda bo'ldingizmi dedi. Men ha dedim dedi basralik kishi. Ko'rganlaringizni hammasini yashiring birovga aytmang dedi. Men aytdimki vallohi Robbingizdan so'ragan 3 ta narsa nima ekanligini menga aytmasangiz kechqurun ko'rganlarimni hammasini odamlarga aytib beraman dedi. Shunda Omir sizga voy bo'lsin unday qilmang dedi. Lekin men so'zimda qattiq turib oldim. Shunda Omir aytdi: "Hech kimga aytmaslikka Allohga ahd bersangiz, aytaman" dedi. "Men to'tirik ekanman, sizni bu sirringizni hech kimga fosh qilmayman" deb so'z berdim Allohga. Shunda Omir Allohdan so'ragan 3 ta narsasini bayon qilib berdi. Nimalar bo'lishi mumkin? Biz nima so'rardik? Har bitta odam o'zi biladi. Birinchi ma'noni so'ragan bo'lsa kerak. Ikkinchi ma'noni so'ragan bo'lsa kerak. Shuna ikkitasi dunyodagi bo'ladi bizniki. Qaraylar nimani so'ragan ekan? Qaraylar kimlar nimalarni so'ragan ekan? Ik ketibdi ular ham hammasi. Biz nimalarni so'rab yuribmiz? Biz ham ketamiz. Bizga ibrat bo'ladigan odamlar nimani so'ragan ekan Robbisidan? Omir aytdi. Allohdan so'ragan birinchi narsa va Alloh uni berdi. Dinim uchun menga ayollardan ko'ra xatarliroq narsa yo'q edi. Robbimdan ayollarga bo'lgan muhabbatni qalbimdan olib qo'yishini so'ragan edim, Alloh berdi. Devorga qaradimmi, ayolga qaradimmi, menga farqi yo'q dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Ahmaddan bu hadis: "Ma min muslimin yanzuru ila mahasini imro'atin awwala marratin" ثم يغض بصره الا احدث الله له عباده يجد حلاوتها. Qaysi bir erkak kishi, har bir qaysi bir musulmon o'ziga nomahram bo'lgan ayolning mahosinlariga, ziynatlariga ko'zi tushsa bir marta. So'ngra ko'zini tiysa, qaradi, ko'zini olib qochdi, qaytib qaramadi. Alloh taolo uning qalbida bir ibodatni paydo qiladiki, u banda shu ibodatning halovatini totadi. Demak, inson qarab turib ana shu nomahram ayolga ko'zi tushib bir marta tushib qolganiga gunohkor bo'lmaydi. Olib qochdimi gunohkor bo'lmaydi. Ikkinchi marta qaraganda gunohkor bo'ladi. Bu ibodat. Bizi 5 vaqt o'qiyotgan namozimiz ham ibodat, tutayotgan ro'zamiz ham ibodat. Lekin bularda hammasini sanog'i, hisob-kitobi bor. Ammo ko'chada ketayotgan paytingizda son sanoqsiz ayollarga ko'zi tushadi. Shunda ko'zingizni olib qochdingizmi? Har bir holatda agar ikkinchi marta ko'zni qaratmasangiz ibodat bo'ladi, buni huzurni halovatini totasiz. Kim uchun qaramayapsiz? Kim uchun tiyyapsiz? Hech kimdan qo'rqmaysiz, hech kim sizni kuzatib turgani yo'q. Bu ish bilan faqat Allohning roziligini ko'zlayotgan bo'lamiz. Qarang, bu kishi dinimda fitnaga uchrab qolmay deb turib, ayollarga bo'lgan muhabbatni qalbimdan chiqarib qo'y deb so'rayapti. Ha, odamlar o'lib yuboradi, yo'q, ayollar orqasidan bir yetishaman shu ayollarga deb. Dunyodagi katta-katta mamlakatlar o'rtasida urushlarga ayollar sabab bo'lgan. Ayrim holatlarda birodarlar, ajib. Dunyo qonunlari ham, odamlar qo'llari bilan yozgan qonunlar ham shariat qonunlariga ayrim o'rinda talablari bir xil kelib qoladi. Masalan, o'g'irlik qilmaslik. Shariat ham o'g'irlik qilma deydi. Odamga yozgan qonun ham o'g'irlik qilma deydi. Ammo dunyo talabi bilan o'g'irlik qilmayotgan odam qamalib qolishlikdan, jazodan qo'rqib turib o'g'irlik qilmaydi. Ammo musulmon kishi Allohdan qo'rqib turib o'g'irlik qilmaydi. Yana Alloh o'zi bilgan hikmat uchun bo'ldi. Shunday bir talablar borki, shariat talablari. Dunyoni hech qaysi qonuni bunaqa talabni qo'ya olmaydi. Masalan, ko'zni tiyish. Begona ayolga qarashlik man qilingan bironta bir qonun bormi? Dunyo qonunlarining ichida. Yo'q. Yo'q. Chunki ko'zni tiyish birodarlar ixlos ibodati. Balkonga chiqib olib bemalol ko'chada o'tayotgan ayollarni tomosha qilishdan sizni nima to'sadi? Qaysi qonun, qaysi dunyoning qonunini so'roqqa tutadi? Alloh taolo aytadi: "Astaydi billah. Ya'lamu kho'inatal a'yuni va ma tukhfis sudur." Alloh ko'zlarning xiyonatini ham, dillar yashiradigan narsalarni ham bilur. Qaradingiz,
yana bir qarab qo'ydi ismini. Kim bildi bunu? Shuning uchun tabiblar bo'lsa oramizda. Ayol kishini ko'rishlik kerak bo'lsa, biror bir a'zosini, og'riyotgan a'zosini ko'rishlikka ruxsat bor tabib uchun. Ammo boshqa joyiga, boshqa a'zosiga qarashingiz kerak bo'lmagan, haqqingiz bo'lmagan joyga qarasangiz, buni kim ko'rib turibdi? Parvardigoriz ko'rib turibdi. Demak, ya'lamu kho'inatal a'yun. Ko'zning xiyonatlarini ham biladi. Xulosa, kimni yolg'iz qolganida ham to'sadigan qo'rquv bo'lmasa gunohlardan, Alloh taolo bu bandani qilgan amallariga parvo qilmaydi. Qaytaramiz, yolg'iz qolgan paytingizda ham gunoh ma'siyatdan sizni to'xtatadigan qo'rquvingiz bo'lmasa qalbingizda, sizni boshqa qilayotgan amallaringizga Alloh taolo qaramaydi, parvo qilmaydi. Ayollarga bo'lgan muhabbat topib qo'ydi dedim, Alloh berdi. Basarlik kishi bu birinchisi edi. Ikkinchisi nima edi? Nimani so'ragan edingiz? Omir ibn Abdulloh aytdi. Robbimdan uning o'zidan boshqadan qo'rqmasligimni so'ragan edim. Bitta o'zidan qo'rqay, boshqa hech narsadan qo'rqmay. Alloh taolo uni ham berdi. Birodarlar, odam bolasini dunyoda qo'rqitadigan millionlagan narsa bor. Millionlagan sabab bor. Mashinaga o'tirasiz, qo'rquv, shofir uxlab qolarmikin? O'zi mashinaga o'tirib, uyingizga borguncha qancha qo'rquv. Uyingizni qo'yib kelib, ish qilib zamikana bo'lib bir joyda minasa chiqib ketmasmikin? Siz bilan bizni qo'rqitadigan narsa, birodarlar, atrofimizda to'lib toshib yotibdi. Omir aytadi, Robbim ijobat qildi. Na yer va na osmonda Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmayman. Alloh taolo aytdi: "Ya Musa, xifni va xof nafsak." Ey Musa, mendan qo'rq. O'zingni nafsingdan qo'rq. Ya'ni qilgan gunohingdan qo'rq. "Va kayfa akhofu ma ashraktum va la takhafuna annakum ashraktum billah ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun." Qo'rqu. Alloh taolo aytadi An'om surasida payg'ambar o'zini mushrik qavmiga sizlar Alloh biron hujjat tushirmagan butlarni Allohga shirk qilishdan qo'rqmaysiz-u men sizlar Allohga sherik qilib olgan butlaringizdan qanday qo'rqay? Agar bilsangiz aytingchi, qaysi guruh qo'rqmay xotirjam bo'lishiga haqliroq? Allohga iymon keltirgan, Allohga shirk keltirmagan, Allohning qulchiligida chiroyli turgan banda hech narsadan qo'rqmaydi. Iymon keltirgan, o'z iymonlarini zulm, shirk bilan aralashtirmagan zotlar ana o'shalar xotirjam bo'lguchidirlar va o'shalar hidoyat topguchidirlar. Xotirjam bo'ladi, nahnavodan qo'rqmaydi. Yana odamlar qo'rqib xavotir olayotgan narsadan qo'rqmaydi. Wala akhafu ma tushrikuna bih illa an yasha robbi shay'a wasi'a robbi kulli shay'in ilma. Alloh taolo keyingi oyatda aytadi: "Men sizlar Allohga sherik qilgan butlaringizdan qo'rqmayman. Magar Parvardigorim xohlagan narsagina bo'lar. Parvardigorim barcha narsani o'z ilmi bilan qamrab olgandir." 3-4 ta yirtqich hayvonning o'rtasiga tushib qolgan odamni tasavvur qiling. Ana shu hayvonlarda har bittasi parchalab tashlashni xohlab turibdi. Lekin shularni ham qiladigan ishi Alloh azza va jallani qo'lida. Agar Alloh xohlamasa, bular ham hech narsa qilmaydi. Shuning uchun Allohga suyangan, Allohni o'ziga tavakkul qilgan banda qo'rqmaydi. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Inni tawakkaltu 'ala Allohi robbi va robbikum. Ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha. Inna robbi 'ala siratil mustaqim. Alloh taolo aytadi Qur'onda: "Ana endi barchangiz bir bo'lib, hech ta'xir qilmay, kechiktirmay menga qarshi bilgan xilangizni qilavering. Men faqat mening ham, sizlarning ham Parvardigoringiz bo'lgan Allohga suyandim. O'rmanagan narsa borki, barchasi u zotning qo'l ostidadir. O'rmanagan narsa borki, Alloh taolaning hukmida. Parvardigorim shak shubhasiz to'g'ri yo'ldadir." Basralik kishi aytdi: "Uchinchisi nima edi?" Omir aytdi: "Kechayu kunduz o'zim xohlagandek Robbimga ibodat qilishim uchun ko'zimdan uyquni olib qo'yishini so'ragan edim.
lekin bunu bermedi dedi. Bunu bermedi. Basralik kişi aytadı. Ondan bu sözlerde eşkenimde onge özüzge rahmiz kesin. Tünlerini kayın, künlerini rozabını ötküzerken siz. Ha cennetke bundan azar onarsa bulan yetişen boladı. Cehennemden bundan azar onarsa bulan ham kutlusa boladı. Amir etti. Nadamat kılıç fayda vermeyeceğin künle nadamat kılıçtan korkamam. Vallahi imkanı var ki iştihat kılaman ibadette. Eğer necat yetsem, Rabbim rahmet tutfeyle yetemem. Eğer cehennem gekirsem, bu uzunlu kemçiliğimden boladı. Dersimizin nihayesi buradalar. Akıllı kişi kim? Akıllı kişi nadamat ki o boradigen işini kılmaydigen kişi. Ahri pişirmen boladigen işini kılmaydigen kişi. Mana hazamamız tirik turibmiz. Alhamdulillah. Dünyada yaşayapmiz. Ertaga oxirat hovlisiga ko'chasan deyilsa, albatta har bittamizda afsus nadomat chekadigan o'rinlar bor. Nimalarga afsus chekamiz bilasizlarmi? Yeb qolmaganimiz, kiyib qolmaganimizgami? Nimaga afsus chekamiz? Ko'proq namoz o'qimaganimizga. Ko'proq Qur'on tilovat qilmaganimizga, ko'proq ilm o'rganmaganimizga, ko'proq qo'limizdagi pulni infoq ihson qilmaganimizga. Demak, aqlli kishi kim ekan? Nadomatga olib boradigan ishlarni qilmaydigan odam. Sahobalardan biri aytadi: "Vallohi law alimtu ghadan ajali ma qadirtu an azida fi amali." Agar ajalimni ertaga kelishini bilib qolsam, vallahi bundan ortiq amal qila olmayman dedi. Bu sahaba aytibdi, agar ertaga o'lasam desa, amalimni ko'paytira olmayman. Chunki shunday ham har kuni xuddi ertaga o'ladigandek amal qilib yashaganman deyapti. Bu kishi faqatgina tunlarda ibodat qiladigan rohib emas edi. Balki kunduzlari jang maydonida qilichini ko'tarib Allohning yo'lida jihad qilgan forislardan ham edi. Agar nido qiluvchi Allohning kalimasini oliy qilish uchun jangga musulmonlarni chaqirsa, birinchilardan bo'lib ijobat qilar edi. U kishi mana shu safarga chiqib ketar ekan, o'ziga sheriklarni tanlar edi. U kishiga sherik bo'lmoqchi bo'lganlarga aytardiki, agar sizlar 3 narsaga rozi bo'lsanglar, sizlarga men sherik bo'laman, sizlar bilan birga boraman. Ular aytishardi, nima u 3 narsa? Omir aytardi, men sizlarga xizmat qilaman, birortalar mendan bu haqqimni talashmaysizlar. Ikkinchisi, sizlarga muazzin men bo'laman. Allohni ibodatiga chaqirishlik faqat meni haqqim. Uchinchisi, qurbim yetganicha, qodir bo'lganimcha sizlarga molimdan infoq qilaman. Agar shunga ko'nishsa, Omir ibn Abdulloh ular bilan birga safar qilar edi. Agar birontasini talashsa, boshqa odamlar bilan mana shu shartlarga ko'nganlar bilan sherik bo'lib ketar edi. Aytyapmiz-ku, hozirgi aqllarimizga to'g'ri kelmaydi deb. Mana bizga ibrat bo'lish kerak bo'lgan odamlar. Nima deyapti? Men sizlarga xizmatingizni qilaman, azonni men aytaman, cho'ntagimda pulni sarflayman deyapti. Zo'ru bunaqa sherik. Omir ibn Abdullohning hayotidan ayrim lavhalar. Bu mana shu lavhani o'qiymiz, qani nimalarga dalolat qilar ekan? Qodisiya ma'rakasida Fors mag'lub bo'ldi. 1000 yil turgan Sosoniylar imperiyasi Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifalik davrida mag'lub bo'ldi. Musulmonlar ularni yengishdi. Musulmonlarning mana shu ulkan ma'rakadagi amiri Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu edi. Juda katta o'lja tushdi. Sa'd ibn Abi Waqqos Amr ibn Muqoringa buyurdi. G'animalar bir yerga jamlansin, hisob kitob qilinsin. Chunki 5dan birini Baytul Molga jo'natishlik kerak Madinaga, qolganini jangchilarga tarqatib berishlik kerak. Jamlangan narsani birodarlar vasf qilgani til, hisob kitob qilgani qalam ojiz edi. Chunki 1000 yillik imperiyani boyligi. Kisro ovqatlangan oltin kumushdan yasalgan idish tovoqlar, qimmatbaho yog'ochdan ishlangan sandiqlarga solingan to'la duru gavharlar, taqinchoqlar, Kisroning kiyimlari, qimmatbaho toshlar bilan bezalgan sovutlari, bir podshohdan ikkinchisiga o'tib kelayotgan qimmatbaho qilichlar. Bu
g'animalarning hammasini musulmonlarning ko'z o'ngida bir joyga olib kelib to'plashdi, shu yerda hisob kitob qilishlik boshlandi. Mana shu g'animalar o'rtaga olib kelib tashlanayotgan paytda soch soqoli to'zigan bir kishi ikkita qo'li bilan bitta qopni zo'rg'a yerdan ko'tarib, zo'r bozor sodirab kelar edi. Bu qop haqiqatan katta qop edi. Jamlangan g'animalarning ichida mana shu qopdagi boylikka teng keladigan biror bir boyligi yo'q edi. Shunaqa bir qimmatbaho qop edi. Musulmonlar hali kishiga qayerdan topdingiz buni deyishdi. Hali odam falon yerda falon ma'rakada o'lja qilib olgandim dedi. Tabiiy so'rashdi. O'zingizga biror narsa olib qoldingizmi ichidan? Alloh hidoyat qilsin sizlarni. Bu qopdagi narsani ham Forsda hamma boyligini ham men uchun qadri qiymati yo'q. Agar mana shu qopdagi boylikda musulmonlarning haqqi, baytul molda haqqi bo'lmaganida ko'tarib ham yurmasdim, so'rab ham oldinglarga olib kelmasdim dedi. Siz kimsiz deb so'rashdi. U kishi aytdiki, "Vallohi meni maqtamasliginglar uchun kimligimni aytmayman" dedi. Lekin olib kelgan narsamdan savob umidim bor dedi-da qo'yib ketdi. Musulmonlar bir kishini orqasidan jo'natishdi. Borib kimligini bilib kel. Orqasidan elchi borishdi, haligi odam o'zini hamrohlariga qo'shilganida elchi borgan odam so'radi, "Kim bu?" Ular, "Tanimaysizmi bu kishini? Axir bu kishi Basraning zohidi Omir ibn Abdulloh at-Tamimiy-ku" dedi. "Robbistan nimani so'raganida kechagi darsimizda? Ayollarga bo'lgan muhabbat qalbimdan olib qo'y. Ikkinchisi, o'zingdan boshqa hech kimdan qo'rqmay, uchinchisi ko'zimni uyquni olib qo'y" degan edi. Hech kim ko'rmagan edi. Olib kelib tashlayapti, ichidan oldingizmi desa, uyalmaysizlarmi? Musulmonlarning mulki bo'lmaganida men olib kelmasdim bu narsani deyapti. Haqiqatan hozirgi aqllarimiz qabul qila olmaydi bu narsani. Ukalar, akalar biz uchun ibrat bo'lgan odamlar shular. Bular ham o'lib ketdi, biz ham o'lib ketamiz ertaga. Maqsadlar noto'g'rida, andozalar noto'g'ri, metrlar buzilgan, kilolar, gramlar, tarozilar buzilgan. Shuning uchun odamlarda hech ham hisob-kitob to'g'ri chiqmayapti. Juda ko'pchiligi chiqmayapti, chunki maqsad noto'g'rida. Nima uchun Usmon roziyallohu anhuga Omir ibn Abdullohdan shikoyat qilishdi? Kim shikoyat qilib keldi? Usmon roziyallohu anhu Omirga nimani buyurdi? Bir kuni Basra shahrining shurtasining boshlig'i, shurta degani politsiya degani, Basra shurtasi boshlig'ining yordamchisi bir zimmiyni yoqasidan ushlab sodirab ketayotganligini ko'rdi. Haligi zimmiy dod beradi. "Ey, meni qutqaringlar, Alloh sizlarni qutqargurlar, payg'ambaringlarning zimmasida bo'lgan kishini himoyalarga olinglar, ey musulmonlar." Zimmiy musulmonlarning mamlakatida yashayotgan g'ayri din. Payg'ambarlarning zimmasida degani payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga o'zini zimmasini bergan, ularga hech kim zulm qilmaydi. Muhammad alayhisalom so'z bergan. Musulmonlar yurtida yashaydi, jizya to'laydi, musulmonlarning himoyasida bo'ladi, musulmonlar aziyat yetkazmaydi. Payg'ambarimiz va'da bergan. Mana shu zimmiyni so'drab olib ketyapti. Omir boyagi baqirayotgan zimmiyni oldiga kelib, "Jizyani to'laganmisan?" "Ha, to'laganman." Uni sudirib olib ketayotgan kishiga qarab, "Bundan nimani xohlaysan?" dedi. "Bu shurta boshlig'ini bog'ini tozalab berish kerak" dedi. Haligi zimmiyga Omir qarab, "Xohlaysanmi shu ishni qilishni?" dedi. U dod dedi. "Yo'q, bu meni kuch bilan sudirib olib ketyapti. Oilamni boqish uchun kasb qilishimdan to'siyapti" dedi. Endi bu zimmiyga Muhammad alayhisalomning zimmasi berilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zi poymol bo'lyapti. Omir shurtiga qarab, "Tinch qo'y buni" dedi. "Qo'yib yubor" dedi. "Qo'yib yubormayman" dedi. Shunda Omir, "Men tirik ekanman" dedi. "Muhammad alayhisalomning zimmasidagi kishiga zulm qilinmaydi" dedi. "Muhammad alayhisalomga bergan va'dasi buzilmaydi. Men tirik ekanman." Atrofda turgan odamlar yig'ilib Omirga yordam berishdi. Voyaga shurtini qo'lidan zimmiyni tortib olishdi. Palistani qo'ldan tortib olishdi. Shunda shurtilar Omirni itoatsizlikda, amirga bo'yinsunmaslikda ayblashdi. Yana
boshqa ayblarni ham unga yopishtirishdi. Amirul mu'minin itoat qilmaydi, ahli sunna val jamoaga qarshi, ayollarga uylanmaydi, hayvonlarni go'shtini, sutini iste'mol qilmaydi, voliyni majlislarga kelishidan o'zini behojat tutadi. Shuncha ayblarni Amir ibn Abdulloh at-Tamimiyga qo'yishib, uni ishini Xalifa Usmon ibn Affon roziyallohu anhuga ko'tarishdi. Xalifa Usmon roziyallohu anhu Basra valisiga buyurdi. Amir ibn Abdulloh valiyni majlisiga chaqirilsin, ish ko'rib chiqilsin. Endi xalifani buyrug'i. Basraning valisi o'zining majlisiga Amirni chaqirib, Amirul mu'minin menga seni chaqirib ishini ko'rib chiqishimni buyurdi dedi. Amir aytdi, xalifa buyurgan narsa haqida so'ra dedi. Vali aytdi, nima uchun payg'ambar alayhisalomning sunnatidan yuz o'girasan? Nimaga uylanmaysan dedi. Hammamizga ma'lum, an-nikohu sunnati faman rohiba an sunnati falaysa minni. Rasululloh aytganlar, nikohlanish, uylanish meni sunnatim. Kim bundan yuz o'girsa mendan emas degan. Amir javob berdi. Men Rasulullohning sunnatiga beparvoligimdan nikohni tark qilmadim. Islomda tarki dunyochilik yo'qligiga guvohlik beraman. Meni bitta jonim bor. Uni ham Allohga topshirganman. Agar uylansam, ayolim meni Allohga ibodat qilishdan to'sib qo'yadi. Shuning uchun uylanmayman dedi. Vali yana savol so'radi. Nimaga go'sht yemaysan dedi. A topsam yeyman. Ishtaham bo'lsa yeyman. Endi ishtaham bo'lmasa, topmasam nima yeyman dedi. Yo'q deyapti-da. Yo'q. Vali so'radi. Nima uchun pishloq yemaysan dedi. Amir aytdi, pishloq qilinadigan mintaqada majusiylar bor. Ular so'yilgan go'shtni yo o'zi harom bo'lgan go'shtni parqaga borishmaydi. Agar tayyorlangan pishloq so'yilgan hayvonning shirdonidan tayyorlanganiga ikki tomon guvohlik bersa yeyman dedi. Vali yana so'radi, nimaga valiyni huzuriga kelmaysan? Uni majlislarga guvoh bo'lmaysan? Qarang, bu kishilarchi qochgan ekan. U mansabdor, vali, amir bo'lgan odamlarni eshigidan uzoqroq yurishga harakat qilgan ekan. Nimaga sen valiyni majlisga kelmaysan? Amir javob berdi, sizlarning eshigilarda oldida hojatmand kishilar ko'p. Ular bilan ovora bo'linglar, sizlarda hojati bo'lmaganlarni tinch qo'yinglar dedi. Ya'ni sizlarda hojatim yo'q, shuning uchun bormayman dedi. Unga ham javob berdi. Bu majlisning xabari xalifaga yetkazildi. Usmon ibn Affon bu so'zlarni hammasini eshitganidan keyin Amirning ishida biror bir aybni topmadi. Sunnatga qarshi chiqishni yo'qligini ko'rdi. Shu bilan ish to'xtadi. Ammo Basrada bu ish nihoyasiga yetmadi. Yomonligi o'tmadi. Amir ibn Abdulloh haqida yaxshi yomon gaplar ko'payib ketdi. Amirni tarafdorlari bilan unga husumat qilayotgan o'rtasida fitna bo'lishi xavf paydo bo'lib qoldi. Shunda Usmon ibn Affon roziyallohu anhu Amir ibn Abdullohni Shomga ko'chib keting deb buyurdi. Shom valisi Muaviya ibn Abu Sufyonga Amirni yaxshi kutib olib, hurmatini joyiga qo'ying deb buyurdi. Mana endi Amir ibn Abdulloh qilmagan ishi uchun, qilmagan aybi uchun yurtidan chiqib ketishlikka majbur bo'lyapti. Amir Basradan chiqib ketayotib, qo'lini ko'tarib duo qildi. Parvardigor, kim menga tuhmat qilgan bo'lsa, kim meni ustimdan yolg'on gapirgan bo'lsa, yurtimdan chiqib ketishimga, do'stlarimdan ajralishimga kim sabab bo'lgan bo'lsa, Parvardigor, men ularni avf qildim. Sen ham ularni avf qiling. Ularga dini va dunyosida ofiyat bergin. Meni ham, ularni ham, boshqa musulmonlarni ham o'z avfing, rahmatingga olgin, ya arhamar rohimin, dedi. Shomga qarab chiqib ketdi. Yana qaytarib aytaman, bizning aqllarimizga sig'maydi. Qilmagan aybi uchun yurtidan chiqib ketishga majbur bo'lgan odam chiqib ketyapti, duoyi xayr qilib chiqib ketyapti. Unga zulm qilganlarga. Hayotining oxirgi lahzalari. Amir ibn Abdulloh qolgan umrini Shom yerlarida o'tkazdi. O'ziga vatan qilib, maskan qilib Baytul Maqdisni ixtiyor qildi. O'lim kasariga uchrab yotib qolganida uni ziyorat qilgani bir to'p kishilar kelishdi. U yig'layotgan edi yotib.
Nima yig'laysiz? Axir siz falon falon falondaq odam bo'lgansiz, falon falon ishlarni qilgansiz. Omir javob berdi. Vallohi dunyoga xarisligim uchun yig'layotganim yo'q. Safarda uzoqligiga, zodning, jamg'armaning ozligiga yig'layapman. Yuksalish yoki qulash arafasida turibman. Jannat yoki do'zaxga kirishlik arafasida turibman. Qaysinisiga boraman bilmayman. Yig'lar edi. Oxirgi nafaslarini olarkan tili Allohni zikri deydi. Amr ibn Abdulloh at-Tamimiy. Birinchi qibla, uchinchi haram va Isro yeri bo'lgan Baytul Maqdisda vafot etdi. U kishining qabri hozir ham shu yerda. Xulosa. Bu ulug' tobiin kunduzlari ro'zador, tunlari qoyim, kunduzlari jang maydonidagi forislardan edi. Siz bilan bizga haqiqiy ibrat bo'lishi kerakadigan, namuna bo'lishi kerakadigan kishilardan edi. Alloh taolay aytadi: "Astaydu billah, limithli hada falyamalil amilun." Bas amal qilguvchilar mana shunday mangu baxt saodat uchun amal qilsinlar. Va fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Bas bahslashguvchi kishilar mana shunday mangu ne'matga yetishish yo'lida bahslashsinlar. Alloh subhanahu va taolo mana shu ulug' insonlar hayotini o'qib o'rganib, ulardan o'zimizga andoza olib yashashlikni va qiyomatda mana shunday kishilarga suhbatda bo'lishni hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.